g'iybat qilib birovning gunohini olmang. Tuhmat bilan boshiga ming kuyni solmang. Do'stlar vaqtim yo'q deb bahona qilmang. Allohga xush yoqar o'qilgan namoz. Gunohga botmasdan o'yla ey inson. Savob qil ozgina bo'lsa garvishdan. Dilda iymon bo'lsa topilar imkon. Ulug'dir safarda o'qilgan namoz. Ishonmasangiz bu dunyoning qasriga. Aldanmangiz shayton qilgan makriga. Suyansangiz Alloh bergan mehrga. Dardga darmon bo'lar o'qilgan namoz. Mo'minman desangiz masjidga boring. Biroz bosh bo'lsangiz Qur'onni o'qing. Aqlingiz ishlatib bir o'ylab ko'ring. Jannatga yo'l ochar o'qilgan namoz. Qay bir yaqiningiz qabrizga borar. Siz bilan u yerda bir kecha qolar. Yoki qiyomatda yoningiz olar. Qabringiz yoritar o'qilgan namoz. Oxiratda Alloh qilsa so'rog'ingiz. Aniq ravon bo'lar berar javobingiz. Hisoblarda ko'paytirib savobingiz. Qiyomatda qo'l kelar o'qilgan namoz.